Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi press sotildi. Bugungi sanangiz 2025-yil 8 aprel kuni topshiryapmiz. Uni размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 2,40 bo'ldi. Bir мостик, борт i 40 sm, решётка si 70 bo'ldi, пол dan 1,10 bo'ldi. Bu Surxondaryo viloyati 7 Denovga. Kimga shunaqa press kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimiz bor, murojaat qilasiz. Ramlar швеллер dan, traktor press присос laridan, lasetti balonlar bilan, mana freylar mustahkam va qalin qilingan. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si, yana zanjirlari bilan заводской фаркоп i, hammasini elektromontaj, hammasini установка qilib berdik. Kimga shunaqa presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Buning narxi 9,5 million bo'ldi. 1,40 2,40, taglari konteyner. Kimga shunaqa presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Yana kelsangizlar, elektromontaj, фаркоп i, hammasini установка qilib berdik. Mana bu prinsipimiz ikki мостик. Xorazmga Xanqa uchlanchi prinsipimiz bu. Quyosh panel установка qiladigan songa berdik, xudo xolasa. Bu yerda bu ham Xorazmga. Prinsip ko'p, kelaverasizlar. Bu yerda tayyor prinsiplarimiz ham bor. Shu layk bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.